Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tomirni kattaligini qani Alloh taolo yaratgan. Bu mana aorta, ya'ni yurakdan chiqayotgan katta bir tomirdan ayriga kirib ketyapti. Bu qo'liga ketyapti qani. Umrovasidan qo'lingiz ichigacha ketayotgan tomir, bu miyangizga kirib ketayotgan tomir. Mashalloh, Xudoning qudratini qani. Yurakdan chiqqan tomir. Ikkiga bo'linib, xuddi bu yog'i Toshkent, bu yog'i Farg'ona deysizmi, Farg'ona Namangan deysizmi, xullas. Ikkiga bo'linib, ikkala tomonni ham qon bilan ta'minlab beradi. Masalan, mana turganlar mana yog'lar yig'ilishni boshladi. Bundan ko'p odam o'tkazib yuboradi. Sal yog'lar yig'ilishni boshlagan. Shuni ko'rib, sal teparoqqa chiqdik. Mana shu miya kirib ketayotganda mana yog'larni ko'rdingizmi? 224 yig'ilib qolgan yog'lari. Narigi tomonlarda ham mana ozgicha yog' yig'ilgan. Shu yog'lar yig'ilib xuddi yo'llar toraysa mashina o'tolmay qoladi, probka bo'ldi. Mana shunga o'xshash narsa. Sog' bo'linglar.